Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Atrofida 7 marta aylanib tavaf qilib, 2 rakat nafl namozini o'qib, xohlagan odamingizga duo qilsa ijobat bo'ladi deyishganiga kechamiz. Oy jonim ey. Necha marta aylandim bilmayman. 2 rakat namoz o'qib, hammalarni duo qildim. O'tganlarimizga ham bitta bitta, qolganlarga ham bitta bitta, hammanglar isminglar bilan, duo qildim ilohim, duolarimiz ijobat bo'lsin, hammaga shu joyiga borishga nasib qilsin. Bu safar endi boshqa guruh bilan bordim, o'zimizgilar bilan borish har safargi hammamizga nasib qilsin. Yurtimizga doir ko'z tegmasin, xalqimiz, davlatimiz boy bo'lsin. Davlatimizga ming rahmat, davlatimizga behisob rahmat. Allohga shukr, shunaqangi chiroyli obod bo'lib keldi, shunaqangi zo'r sharoitda yaratilgan o'zbeklar uchun davlatimizga gap yo'q. Xalqimiz, davlatimiz boy bo'lsin inshaalloh, inshaalloh. Vatanni qadrini rosa bilib keldim. Bizni vatanimizda zo'r vatan yo'q ekan, hech qayerda jannat makon ekan, rostdan ham jannat makon yurtimiz ekan. Bizni yurtimizga ilohim ko'z tegmasin, Alloh barakatlarni yog'dirsin. Allohumma ya Rabbi Jabroil va Mikoil va Isrofil va Azroil va Ibrohim va Yaqub va Isoq va مدينة البركة مدينة التراتي والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله مالك الحق والهدى محمد رسول الله الصادق الوادي نامي يا ربي يا ربي يا قيوم يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أشرف يا رب العرش العظيم أنت رزقاني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. Xush kelibsiz. Xush kelibsizlar. Xonadonni to'ldirib o'tirganim uchun xush kelibsizlar. Xush ko'rdim, juda ham boshim baland, ko'nglim juda ham boshqacha ko'tarilib ketdi. Tan jonlar sog' bo'lsa rahmat deganlar uchun ichkariga marhamat deb dasturxon qilib qo'ygandirsizlar. Umringiz uzoq bo'lsin. To'g'ri qalbimni qo'rsizlarniki.